bekatidan mehmondi. Buni bilgan o'z nafsiga xor bo'lmas. Og'a ini agar bir tan bir jondir, boshqalarning qaramiga zor bo'lmas. Odam dunyo bekatida mehmondir. Buni bilgan o'z nafsiga xor bo'lmas. Og'a ini agar bir tan bir jondir, boshqalarning qaramiga zor bo'lmas. Mehr degan ko'ngildagi daryodur. Usiz olam qup-quruq cho'l sahrodur. Yaxshi aka ota o'tkach otadur. Oqibat bor xonadon hech tor bo'lmas. Yaxshi aka ota o'tkach otadur. Oqibat bor xonadon hech tor.